Najosatlar. Namoz o'qish uchun badan, kiyim va namoz o'qiladigan joy pok bo'lishi shart. Shuning uchun badan, kiyim va namoz o'qiladigan joydagi najosatni ketkazish vojibdir. Badanga, kiyimga tekkan ko'zga ko'rinadigan najosat ketkazilsa, mazkur narsa pok bo'ladi. Ko'ngil to'q bo'lishi uchun najosati ketkazilgan narsani yana 1-2 marta yuvib tashlash ham mumkin. Najosatni ketkazib, yuvib tashlangandan keyin biror asari qolsa, zarari yo'q. Ammo sovun yoki shunga o'xshash vositalar yordamida uning asari ham ketkazib yuborilsa, yana ham yaxshi bo'ladi. Peshob yoki shunga o'xshash asari ko'rinmaydigan najosat tekkan narsa 3 marta yuvib, siqib tashlash bilan pok bo'ladi. Najosat tekkan narsa gilam, polos yoki suvni o'ziga shimib olib, siqib bo'lmaydigan yog'ochga o'xshash narsalar bo'lsa, ularni yuvib, suv tommaydigan bo'lguncha tek qo'yiladi. 3 marta shunday qilinganidan keyin pok bo'ladi. Chinni va plastmassa kabi siqib bo'lmasa-da, suvni o'ziga shimib olmaydigan narsalar 3 marta yaxshilab yuvish bilan pok bo'ladi. Najos narsa bilan suvlangan sopol, yog'och idish, bo'yra kabi narsalar 3 marta yuvish va har biridan so'ng quritish bilan tozalanadi. Yer, o'sib turgan qamishdan yasalgan kapa va o't o'lanlarga o'xshash yerga yopishgan narsalar qurishi va najosat asarining ketishi bilan namoz uchun pok bo'ladi. Bu narsalar yerdan ajramagani uchun ularni yuvib, siqishning yoki yoyib quritishning iloji yo'q. Ular quyoshda, shamolda yoki olovda quritiladi yoki najosat asari ketkaziladi. Bu uslub bilan tozalangan narsalarda namoz o'qisa bo'ladi, ammo ularga qo'lni urib tayammum qilish joiz emas. Otning va go'shti yeyiladigan hayvonlarning peshobi, go'shti yeyilmaydigan qushning axlati kabi yengil najosat kiyimning 4dan 1idan kamroq qismiga tekkan bo'lsa, unda namoz o'qisa bo'ladi. Yengil najosatlar. Yengil najosatning yengil deb atalishiga sabab shuki, ularning najosligi haqida rivoyatlar har xil kelgan. Ya'ni, ba'zi ulamolar ularni najos desa, boshqalari najos emas degan. Ammo yengil bo'lsa ham najos bo'lgani uchun ular yengil najosat deyiladi. Badandagi bir a'zoning yoki kiyimning 4dan 1 qismigacha yengil najosat tegsa, namoz o'qisa bo'ladi. Go'shti yeyiladigan hayvon yoki qushning axlati najosat hisoblanmaydi. Og'ir najosatlar. Najosligi qat'iy dalil bilan sabit bo'lgan narsa og'ir najosat hisoblanadi. Bunga oqqan qon, go'shtini yeb bo'lmaydigan hayvonlarning tezagi va peshobi, agar o'sha hayvon taom yemaydigan darajada kichik bo'lsa ham, mast qiluvchi ichimliklar, havoda tezak tashlamaydigan o'rdak, g'oz, tovuq kabi uy parrandalarining tezagi, o'limtikning go'shti, terisi, itning tezagi, yirtqichlarning tezagi, so'lagi, og'izni to'ldirib tushgan qusuq hamda odamdan chiqib tahoratni buzadigan narsalar. Og'ir najosatning dirhamdek miqdori, quyuq najosatning bir misqoli, suyuq najosatning kaft miqdorichasi af qilinadi. Shu miqdorgacha bo'lgan og'ir najosat tekkan kiyim bilan namoz o'qish joiz, lekin undan ortsa o'qib bo'lmaydi. Oz miqdordagi najosatdan saqlanish qiyin bo'lgani uchun bunga ruxsat berilgan. Dirham deganda vazni 2.975 gram bo'lgan tanga nazarda tutiladi. Ignaning uchidek miqdorda sachragan peshob ham af qilinadi, chunki undan saqlanish mushkuldir. Lekin shu miqdordagi peshob oqmaydigan suvga tushsa, o'sha suv najos hisoblanadi. Avra astarli kiyimning bir tarafiga najosat tegib, narigi tomoniga o'tmagan bo'lsa, o'sha tegmagan tomonni to'shab, uning ustida namoz o'qisa bo'ladi. Bir joyga najosat tekkan gilamning najosat tegmagan boshqa joyida namoz o'qisa bo'ladi. Bunda namoz o'qiydigan yer pok bo'lishi e'tiborga olinadi.